Qashqadaryoda bu yil Navruz qo'shaloq bayram sifatida nishonlanmoqda. Xonadonlarda, mahallalarda, ko'ngillarda qadim qadriyatlarimiz, ezgu an'analarimiz bo'y ko'rsatdi. Ta'lim muassasalarida ardoqli shoir Abdulla Oripov tavalludining 80 yilligiga bag'ishlangan tadbirlar, ma'naviy ma'rifiy kechalar, turli tanlovlar o'tkazilmoqda. O'zbekiston xalq shoiri, O'zbekiston qahramoni Abdulla Oripov haykali o'rnatilgan xiyobon har kuni adabiyot, san'at, ijod ixlosmatlari bilan gavjum bo'ldi. Xalq sevgan shoir haykalining poyi gullarga burkandi. Voxaning Nikus qishlog'ida tug'ilib o'sgan shoirga katta yu kichikning, yoshi qarining mehri bo'lakcha edi. Har so'zida Qashqadaryoning bir ta'rifini keltirib yashagan, o'zbek she'riyatini yangi bosqichga ko'targan, har satrida xalqona hikmat va falsafa, samimiylik, oddiylik, Qashqadaryocha soddalik furib turgan shoir har kuni yod etilib, hurmat, ehtirom ko'rsatilmoqda. Abdulla Oripovning har bir she'rida ijtimoiy voqealar qaysi mavzuda bo'lmasin, ular juda uyg'unlashgan. O'zbekiston vatanim menim qasidasi bilan o'zbek xalqiga so'zdan haykal o'rnatdi. Tafakkurimizni ulg'aytirishda o'zining samoviy tuyg'iga, ilohiy lazzatga cho'lg'angan she'rlari bilan oydinlashtirdi va ruhiyatimizga bir yangicha bir yorqinlik olib kirdi. Abdulla Oripov qaysi bir she'riga qaramagan, unda tasvir, unda tashbih va metaforalarning shunday uyg'un kelganligini bilamizku, ba'zida bunaqa satrlar har qanday vaqtda tug'ilmasligini ham sezib qolamiz. Masalan, shamdan shovullaydi bog'lar qo'ynida, salqin tuman ichra bu zarar tonglar, quyoshning irinchoq yog'dularida nafis yaltiraydi barg'i xazonlar. Kuz fasliga atalgan bu she'rida diyorimizning kuzi ham uning har qanday o'tgoyohiyu o'sha yaproqda, xazonida ham nafslik bor, go'zallik borligini, nafosat borligini shunday bir ilohiy bir badiiy chizgilarda chiza olgan. Bir qarashda oddiy, ammo mazmun mohiyati jihatidan nodir so'zlarni topib, o'rnida ishlatishi bilan ularni sehrli kuy ohanga aylantirgan shoirning umri, ijodi uning she'rlarida, shogirdlari kamolida qolaversa, qahramon nomidagi ona tili va adabiyoti fani chuqurlashtirib o'qitishga ixtisoslashtirilgan maktab-internat o'quvchilari orzu niyatida muvaffaqiyatlarda davom etyapti. Davlatimiz rahbarining tashabbusi bilan tashkil etilgan maktabda ayni vaqtda 147 nafar ijodkor o'quvchi tahsil oladi. Ularning 20 nafarining she'riy kitoblari nashrdan chiqqan. Maktabda shoir tavalludining 80 yilligi munosabati bilan turli tadbirlar, jumladan kitobxonlik va insholar tanlovi, mahorat darslari tashkil etilmoqda. Ularda taniqli professor o'qituvchilar, adib va shoirlar, Abdulla Oripovning shogirdlari ishtirok etib, ijod sehri, xalq shoirining hayoti va faoliyati, sodda, samimiy, durdona she'riyati haqida fikr-mulohazalar bildirilmoqda. Har yili Navro'z kelishi bilan bir katta xalqning ko'nglida, qalbida, ruhiyatida bir yangilanish, jonlanish, quvonch, shodiyona tuyg'ulari jo'sh uradi. Adabiyot ahlining, shoirlarning quvonchi ikki hissa bo'ladi. Sababi biz Navro'zni ayni paytda ulug' ustozimiz, O'zbekiston qahramoni, O'zbekiston xalq shoiri Abdulla Oripovning tavalludi bilan birgalikda boshlaymiz. Abdulla Oripovning aynan 21 mart kuni, Navro'z kuni tavallud topganda ham bir ramziylik ko'raman. Bilamiz, Navro'z bu tabiatni yangilaydi, ko'ngillarni yangilaydi, borliqni yangilaydi. O'zining kamalaklari, o'zining yomg'irlari, o'zining maysalari, o'zining shu quyoshning harorati bilan butun olamga yangitdan hayot bag'ishlaydi. Xuddi shunday Abdulla Oripov 60-yillarda she'riyatimizga kirib kelib, o'sha davrdagi jamiyatimizga, xalqimizning qalbiga, ruhiyatiga bir yangi nafas olib kirdi. Yangi hayot epkinlarini olib kirdi. Abdulla Oripov 20-asr o'zbek she'riyatini nihoyatda bir yuksak, nihoyatda bir jahon miqyosidagi bir she'riyatga aylantirishga o'sha o'zini poydevorini qo'ydi. Mana hozir Abdulla Oripov nomidagi ijod maktabida turibmiz. Shaxsan men o'zimni Abdulla Oripov ijod maktabining bir o'quvchisi deb bilaman.
Çünkü aynen Abdulla Arif'nin şiiriyatından o gün bilimlerimiz, o gün şiiriyat hakkındaki sabahlarımız tüfeyle çinekem şiiriyat hakkındaki tasavvurumuz şekillengen. Abdulla Arif'in namıdaki mektepte tahsil oluyordukken kaybır okuçu bilen sohbetleşmeyin. Adabiyotga, şiiriyatga şeydalikning, hayotga oshnolikning guvohi bo'lasiz. Ularning har birining qalbida yurtga bo'lgan cheksiz mehr, ulug' shoirga havas, hurmat, ehtirom bor. Ularning ishonch, faxr, g'urur aks etgan ko'zlarida, so'zlarida ertaning yorqin, oydin yo'llarini ko'rgandek bo'lasiz. Men mana shu maktabda o'qiyotganimdan faxrlanaman. To'g'risini aytsam, meni bu maktabga ijodga bo'lgan qiziqishim boshlab keldi. Mana bu maktabga kelib juda ko'plab yutuqlarga erishdim. Xususan, she'riy to'plamlarim nashrdan chiqarildi. Qalb tug'yoni Orzular kamalagi nomli hamda yilning eng iste'dodli yosh shoirasi respublika ko'rik tanlovida faxrli birinchi o'rinni qo'lga kiritib, O'zbekistondagi eng yosh shoira bo'ldim. Bundan tashqari, yana ko'plab tanlovlarda qatnashdim va faxrli birinchi o'rinlarni qo'lga kiritdim. Men oldimga qo'ygan maqsadlarim juda ham ko'p. Kelajakda albatta Abdulla Oripov bobomizning qalamini yerga tushirmasdan she'riyat yo'nalishi bo'yicha qalam tebratmoqchiman hamda o'z she'rlarim bilan O'zbekistonim nomini butun dunyoga taratmoqchiman. Hozir men Abdulla Oripov xotirasiga bag'ishlab yozgan she'rimni aytib bermoqchiman. Zaminning sochini o'rganda yillar, vatanga shodlikdan munchoqlar terdi. Sabrning to'nini kiyganda dillar mehrga quvonchdan guldasta berdi. Millatning dardini kuylab ondadil, qalblarga komillik ko'zgusin tutdi. Tafakkur bag'rida yashabon yaktil, vatanning betakror madhini bitdi. Ma'rifat mash'alin so'zla yoqqanda, kimlardir malomat toshlarin otdi. Tundagi yulduzlar xira tortganda, she'riyat tonglari shoirla otdi, adabiyot bog'ida mangudir yodi, ulzoch shijoati qora ko'zlarda, yurak kitobidan o'chmas bayoti, bobom she'riyati bizning qo'llarda. Adabiyot va she'riyat ixlosmandlari yig'ilgan davralarda ardoqli shoirning betakror ijodi, uning she'rlaridagi tashbih va topilmalar, donishmandlik, ezgulik, haqiqat ufurgan quyma satrlari haqida bahs-munozaralar yuritildi. Insonni minglab tuyg'ulari bo'ladi. Uning ichida misol uchun shodlik, g'am, sevinch va hokazo tuyg'ularning ichida biz bilganlarimizga nom qo'yganmiz, lekin nomsiz tuyg'ularimiz bor. Uni faqat inson his qiladi. Abdulla Oripov deydi Iqbol Mirzo, nomsiz tuyg'ularimizga nom qo'yib bergan shoir hisoblanadi o'zining she'rlari bilan, ijodi bilan. Endi bu insonni adabiy merosi juda ulkan. Uni tarjimalarini aytasizmi, o'zining lirik she'rlarini aytasizmi, shaxs sifatidagi davlat ichidagi qilgan xizmatlarini aytasizmi? Haqiqiy shoir, haqiqiy shaxs hisoblanardi va o'ylaymanki, mana shu Abdulla Oripovni 80 yilligini nishonlanishi bu albatta bu insonga bo'lgan ehtiromni, bu insonga bo'lgan hurmatni joyiga qo'yish hisoblanadi. Sababi shoirini e'zozlagan xalq bu buyuk xalq hisoblanadi. Shoir bu xalq vijdoni hisoblanadi. Abdulla Oripov mana shu o'zbek she'riyatida yangi ohang, yangi tashbih, yangi badiiyatni olib kirgan shoir hisoblanadi. Biz hozir 3-chi renessans, ya'ni 3-chi uyg'onish poydevorini quryapmiz. Shu poydevoriga qo'yilgan oltin g'ishlardan biri mana shu ijod maktabi hisoblanadi. Chunki bu yerdan shoirlar va yozuvchilar qatorida buyuk bir matematiklar, buyuk geograflar, buyuk bir boshqa soha vakillari chiqishi ham bu katta yutuq hisoblanadi. Abdulla akani o'z mashhur bir gapi bor. Oltin konidan doim oltin chiqadi degan bir gaplari bor. Va o'ylaymizki, mana shu ijod maktablaridan ham kelgusida buyuk insonlar chiqsa ajab emas, sabab unga biz muhit yaratilgan, sharoit yaratib berilgan va bundan biz faqatgina unumli foydalanishimiz kerak. Abdulla Oripov ona, ko'kda yulduz ustidan ogahon, bitta deglar qaysi bir taqdir, bunday g'amni ko'tarmak oson, ehtimol u bizlar haqdadir. Ba'zi tunlar ko'kka ko'z tikib eslab deyman onamni shu on, ona ketsa yulduz-ku yulduz, qulab tushsa arziydi osmon. Qancha diyorlarda sayr etib yurdim, qancha manzillarni tuzdim oshiyon va buyuk hikmatga axir yuz burdim. Siylangan joyida azizdir inson, yurtim faqat sening qo'lingdan tutib bolangday ergashib ketolsam bas, sen pirkomilsan, men senga muhib, seni tanimagan meni ham bilmas.
Şair deydi toptum şan suhrat. Hayalimni nurga urayman. Hasad guylar ko'p ekan faqat. Men ulardan uzr so'rayman. Bemor deydi o'ldim tirildim. Endi jonni zarga urayman. Bemorlikda bezovta qildim. Do'stu yordan uzr so'rayman. Botir yuragidan o'qiydi bir kun. Va orqam deb so'ngra tortdi bir nara. Yov taraf so'radi. Orqam deb nechun dod solding? Ko'ksingdan ochdik biz yara. Botir javob qildi. Men yolg'iz askar. Yo'qsa ko'ksimga tig' sancholmasdingiz. Bir do'stim orqamda tursaydi agar ko'ksimni nishonga ololmasdingiz. Sen vatan haqida berma ko'p savol. Lof urma vatanning muhabbati deb uni mansab kabi aylama xayol. Yoxud suhbatingka u emasdir zeb. Vatan tandagi qondir, jondir u. Vatanni sevmoqlik imtihondir bu. Maktabda tahsil olayotgan o'quvchilarning har biri ijod bilan oshno. Ular nafaqat she'riyat shaydosi, adabiyot, nasr, tasviriy san'at, musiqa bilan hamnafas. Sevinch Kildiyorova 10-sinfda tahsil oladi. She'rlar, hikoyalar yozadi. Bir necha tanlovlar g'olibi. Rasmlar tanlovida qishloqda bahor suratini chizdi. Men bu rasmda Abdulla Oripov qishlog'idagi bahor tasvirlab berganman. Ya'ni o'sha qishlog'dagi toshqin daryolarini, so'lim bog'larni va ko'rkam uylarni tasvirlab beryapman. Men maktabimni yaxshi ko'raman, chunki bu maktabda har bir fan, har bir to'garak, har bir qo'shimcha darslar juda mukammal tarzda o'tkaziladi. Ijod maktabining 10-sinf o'quvchisi Malika Ravshanova Abdulla Oripovning ayol she'ridan ilhomlanib, qiyinchiliklarni yengib o'tayotgan ayol suratini tasvirlashga harakat qilgan. Bu maktabda o'qishni boshlaboq, mening bir nechta bayozlarda yozgan she'rlarim chop etildi va rasm chizishga, she'r yozishga qiziqaman. Shu bilan birga qissa va hikoyalar ham yozib turaman. Bugungi tanlovda men Abdulla Oripovning ayol deb nomlangan she'rdan ilhomlanib surat chizyapman. Tabir joiz bo'lsa, har kuni shoir nomi har bir ko'ngilda, har bir xonadonda bir yodga olinadi. Har tong yuraklarni hayajonga solib yangraguvchi O'zbekiston madhiyasi ota makonning naqadar ulug'ligini, jannat makon diyorimizning qadr-qimmatini, ulug' ajdodlari bor millat ekanligimizni qayta-qayta yodga soladi. Uni tinglaganda yurtimizga bo'lgan mehr-muhabbat yanada jo'shadi, vatanparvarlik tuyg'usi oshadi, faxr-iftixor tuyg'ulari vujudimizni egallaydi. O'tkazilayotgan tadbirlar davomida shuni anglab yetmoqdamizki, Abdulla Oripov chin ma'noda xalq shoiri. Uning she'ri kirib bormagan xonadon yo'q. Uning she'rlarini qo'shiq qilib aytilayotgani va u har bir qalbga so'z qadrini yetkazib berayotgani bu bizning faxrimiz. Bugungi uchrashuvlar, bugungi muloqotlar yosh avlod uchun juda ham katta ma'naviy bisot bo'ladi. Chunki yosh avlod bugun qanday insonlarning farzandlari ekanligini, qanday insonlarning izdoshlari ekanligini anglab yetishyapti va o'zlarida yana bir mas'ullik hissini sezishyaptiki, ana shunday insonlarga munosib izdosh bo'lish kerak. Chunki bu maktab, ya'ni Abdulla Oripov nomidagi ijod maktabida ta'lim olayotgan, ijod sirlarini o'rganayotgan yoshlarda ana shunday bir mas'ullik hissi bor. Xiyobonning har qadamida shoirning dilbar satrlari, mehr va sadoqat yo'g'rilgan ijod namunalari yangramoqda. Abdulla Oripov ruhiyati, tafakkuri, betakror so'z san'ati, behad tiniq, behad musaffo she'riyati qalblarga ezgulik, yaxshilik ulashadi. Ulug' shoirimizning hayoti, nafis she'riyati bugun ma'naviy boyligimizga aylandi. Yosh avlod uchun xalq shoirining boy adabiy merosi, o'lmas she'riyati faxr va iftixor timsoli, tarbiya maktabi bo'lib xizmat qiladi.